Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida respublika miqyosida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ezgu niyatlar ila xalqimiz turmush sharoitini yaxshilash yo'lidagi harakatlar viloyatimizning Muzrabot tumanida ham boshlab yuborildi. Tumanning Obihayot mahallasida O'zbekiston Respublikasi mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vaziri o'rinbosari Botir Parpiyev ishtirokida obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida seminar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi, hokim o'rinbosarlari, sektor rahbarlari shuningdek tegishli korxona va tashkilot rahbarlari, mahalla fuqarolar yig'ini xodimlari hamda keng jamoatchilik vakillari qatnashdilar. Dastlab ushbu mahallada amalga oshirilayotgan ishlar xususida to'xtalib o'tildi. Aholining kundalik turmush sharoitida muhim bo'lgan yo'l, elektr energiyasi, ko'p qavatli uylar ta'miri, gaz va ichimlik suvi muammolarini bartaraf etish ishlari olib borilmoqda. Qolaversa, umumta'lim maktablari, maktabgacha ta'lim muassasalari, shifo maskanlari, ko'chalar, ko'plab aholi xonadonlari ta'mirlana boshlaganligi va dastur ijrosini ta'minlash doirasida harakatlar eng avvalo xalqimizning ertangi kunidan umid va bugunidan rozi bo'lib yashash imkonini berayotgani yig'ilganlar tomonidan ta'kidlandi. Mana bugun biz navbatdagi mana ishni boshlash arafasida turibmiz. Albatta muhtaram prezidentimiz tomonidan mana shu obod qishloq Obod mahalla dasturi ostida bo'layotgan ishlarda mana bugun Obihayot mahallasida ham Obihayot qishlog'ida ham katta ishlar bo'layapti. Mana bu yerda turgan butun yoshlarimiz, mehnatkashlarimiz, homiylarimiz bugun o'zlarini bemalol xizmatlarini qilyaptilar. Qariyb 8 mingga yaqin bu yerda aholi yashaydi. 27ta 2 qavatli uylarimiz bor. Mana bugun bog'cha, madaniy markazlar qurilish ishlari boshlanib ketdi. Buni o'ziga qarab bizni respublikamizdan 21 milliard 489 million so'm pul ajratilgan. Bu yerda suv tarmoqlari, yo'llarimiz, umuman infratuzilma yaxshilanishi ko'zda tutilgan. Xabaringlar bor, muhtaram prezidentimiz kuni kecha Surxondaryo viloyatiga tashrif jarayonida bu yerdagi birinchi galda rahbarlarga juda katta mas'uliyat yukladilar. Oldindan bu obod mahalla, obod qishloq dastur bo'lgan. Bunda bunaqa mablag' ajratilmas edi. Mana Xudoga shukr, bu yil muhtaram prezidentimiz tomonidan 1 trillion 600 milliard ajratilgan edi. Kuni kecha kelganlardan keyin yana 300 milliard qo'shdilar. 1 trillion 900 milliard ajratildi. Umumiy qilib aytganda, Obihayot mahallasida obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida ichki yo'llarni ta'mirlash, elektr ta'minotini yaxshilash bo'yicha jami 4.3 km elektr tarmoqlari tortilishi va almashtirilishi, 2 transformator o'rnatilishi, 1 maktabni, 1 tibbiyot muassasasini va 1 madaniyat markazini ta'mirlash rejalashtirib olingan. Joriy yil 1 oktyabrga qadar obod qishloq davlat dasturi doirasida jami 21489 milliard so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari to'liq yakunlanadi. Biz Boysun tumanining Sayroq qishlog'idan 1954-yilda shu cho'lga ko'chib kelganmiz. Endi buni ishonasizlarmi yo'qmi, ko'chib kelganimizda na yo'l, na bir daraxt, na bir uy, yashash uchun mutlaqo hech nima yo'q bir cho'lga ko'chib kelganmiz. Ko'chib kelganimizda bu cho'lda shu jahondagi bor hayvonning hammasi shu yerda bor edi. Mana shu kiyiklar xuddi molga o'xshab, qo'ylarga o'xshab to'da-to'da bo'lib yurardi. Mana shu 54-yildan boshlab shu cho'l o'zlashtirildi. Keyin kolxoz bo'ldi, kolxozdan keyin savxoz bo'ldi 57-yildan. Mana keyin 57-yilda kolxoz bo'lgandan keyin sekin-sekin yo'llar qurildi. Uylar qurildi boshladi. Kichkina-kichkina maktablar qurildi boshladi. Shu vaqtgacha ishlab kelyapti. Men shu hayotimda faqat shu Yangiobodda ishlaganman. Boshqa biron joyda ishga borganim ham yo'q. Mehnat daftarchamda faqat Yangiobod. O'zgarishlar qanday bo'lyapti? O'zgarishlar endi buni tan olmasdan iloj yo'q. Ayniqsa muhtaram prezidentimizning Surxondaryoga kelib, Surxondaryo viloyatining xalqini turmush sharoitini yaxshilash, yoshlarni ta'lim tarbiyasini yaxshilash, maktab yoshigacha bo'lgan bolalarni bog'chalarda qamrash to'g'risidagi qishloq xo'jaligi obodonlashtirish, kambag'allik tugatish bo'yicha hali gapirgan gaplari, so'zlagan so'zlari, ajratilgan 1 trillion 900 milliard so'mning pulini o'zi shu keyingi vaqtda mana shu Muzrabot tumanini, mana ayniqsa mana shu obod turmush mustaqillik mahallalarining obod bo'lishiga munosib bir
dastur buldu desem hiç muğalak bulmaydı. Benim şansım kamil. Bana nasip olsa yine iki yıldan keyin kelesilerimi, üç yıldan keyin kelesilerimi mutlaka başka bir mahallaya, başka bir tumanga keldim deyip his kılasılar. Bunun hamısı, hamısı şu prezidentimizden, hükümetimizden şu alıp buraya işleri fakat bir narsaga. O'zbekiston xalqining kelajakda tinch, amon, sog' salomat yashashi uchun, yoshlarimizning bilim olishi uchun, kelajakda shu xalqqa foydasi tegishi uchun qilinayotgan ishlardir. İçimlik suvi ta'minoti bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlarga nazar solsak, ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv tarmoqlarini yaxshilash bo'yicha Muzorobod tumanidagi 2 qishloqda jami 12.1 km tarmoq hamda 5 suv inshooti qurilib, rekonstruksiya qilinadi va bu orqali Mustaqillik mahallasida istiqomat qiluvchi 3135 nafar aholi, ya'ni 545 ta xonadonga, Obihayot mahallasida esa 3176 nafar, ya'ni 584 ta xonadonga toza ichimlik suvi yetkaziladi. 4 su başnılar almıştırıldı. 118'te yangıdan salbalar koyuldu. 6'da yangı transformatörler oynatıldı. Bundan taşkarı Abukayat mahallamızda yangıdan 150 oranlı bollar bohçası kuruldu ve tez günlerde Huda olası açılış marasımını ötkazı bir arıştı, möcele yaptı. Bana şimdi Abukayat mahallamızdaki işler yüzde şiddet bilen alborla yaptı. Bunları da biz toxtatmaymiz. Bundan keyin de yani işler jadallaştırıp Xudo xolasa mustaqil bayramgacha biz mana shu işlerde obod mahallamızda işlerini tugatıp halkımızga farovonlik için yaşayış şartını yani yaxshilash için bor kuşlarımızı koşamız. Obod qishloq va obod mahalla dasturi bo'yicha ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash maqsadida rejalashtirilgan ishlar to'liq bajarilganidan so'ng Obihayot va Mustaqillik mahalla fuqarolar yig'inlaridagi aholi 100% markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanadi. Hozirda Surxondaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati Muzorobod tumani bo'limi tomonidan dastur doirasidagi ishlar jadallik bilan olib borilmoqda. Biz turgan joy har bir mahallada, Mustaqillik mahallamizda 10 kilometr 400 metr quvur taylash aholiga ichimlik suv ta'minotini yaxshilash maqsadida quvur tashlanmoqda. Va undan tashqari Obihayot mahallamizda 9 kilometr 700 metr quvur tashlanib, xalqimizning farovon yashash uchun ichimlik suv ta'minoti yaxshilanmoqda. Mana kecha kunduz bugun kunlargacha ikki mahallada 10 kilometrga yaqin quvurlar yotqizilib, bu quvurlar hech o'ylamagan taqdirda mana har bir xonadonlarga uyigacha kirib berish rejalashtirilgan. Bugungi kunda ikkinchi liniyalar bilan tog' suv o'lchagichlari bilan birgalikda gusaklar chiqarib har bir xonadonlarga ulanib borilmoqda. Albatta, bu kabi xayrli ishlar aholining turmush sharoitini yaxshilash bilan bir qatorda ularda tinch va osuda hayotimizga shukronalik hislarini uyg'otishi tabiiy.